Mana 2 yildirki BBC Xitoy g'arbida million nafarcha Uyg'urlar va boshqa musulmon oschiliklar mahkamasiz ushlab turilgan mana shunday jamloqlar haqida xabar tarqatib keladi. Xitoyning aytishicha, bu yerda ushlab turilgan Uyg'urlar ekstremizm va terrorizmga qarshi kurash choralari doirasida Xitoy tili va kommunist partiyasi ta'limotini o'rganadilar. Ammo BBC qo'liga tushgan hujjat bu jamloqlar aslida dinga qarshi keng qamrovli ta'qib ekaniga ishora qiladi. 137 betlik ro'yxatda Shinjon viloyatidagi bitta hududdan nega 300 nafar Uyg'ur qo'lga olinishi kerak bo'lgani batafsil qayd qilingan. Ba'zilari pasport olish uchun ariza topshirgani sabab qo'lga olingan. Ularning chet elda qarindoshlari bo'lgan yoki ular bexosdan xorijiy veb-saytga kirgan. Boshqalari uzun soqol o'stirgani yoki hijobli bo'lgani uchun yoki ular biroz dinga moyillik namoyish qilgani uchun qo'lga olingan. Yana boshqalari esa bir farzandlilik qoidalarini buzgan yoki oddiygina ishonchsiz odam bo'lgan. Bu hujjat Amsterdamda quvunda yashayotgan Uyg'ur ayol Asiya Abdulahibga vositachilar orqali yetkazilgan va u buni fosh qilishga qaror qilgan. Albatta, men qarindoshlarim va do'stlarim xavfsizligidan xavotirdaman. Lekin hamma o'zini yo oilasini himoya qilaman deb jim o'tiraversa, bu kabi jinoyatlarni hech qachon bartaraf qila olmaymiz. Hujjatda shuningdek, kommunistik partiya rasmiylari Uyg'urlarning shaxsiy va diniy hayoti haqida yiqqan ma'lumot ham bor. Ular nima yeyishi va kiyishi, qachon namoz o'qishi yo masjidga borishi va ularga aloqasi tufayli aybi bo'lishi mumkin bo'lgan 3000 nafarcha oila a'zolari, do'stlari va qo'shnilari tafsilotlari mavjud. Hujjatni 100% tasdiqlash qiyin, lekin mutaxassislar menga u haqiqiy ekaniga ishonishlarini aytishdi. Bu tutqunlik dasturi va uning ortidagi sabablar juda ham mufassal va ischil dunyoqarashni namoyon qiladi. Uni o'rta asrlardagi jodugarlar ovi mafkurasiga qiyoslash mumkin. Unda ham har qanday diniy narsadan juda qo'rqishgan. O'tgan yili Xitoy bu jamloqlar atigi kaspiy ta'lim markazlari ekanini da'vo qilib, tasvirchilarni taklif qilgandi. Londondagi Xitoy elchixonasi o'z bayonotida faqat terrorchilik va diniy aqidaparastlik jinoyatlarida aybdor deb topilgan odamlar ushlab turilganini urg'uladi. Bayonotda muayyan din yo etnik guruh nishonga olinayotgani rad etiladi.